Siz bilan men yer talashsak bir joyda, yer talashadigan insofsiz, vijdonsizlar shuni eshitsin. Buni Xudodan qo'rqmaydigan pastkashlar shuni eshitsin. Yer talashsak, men bilan ichlarida bittalar yer talashib qoldik deylik. Yer aytar ekan, "Ey, ikkoving ahmoqdir ekan. Men ikkovingniki ham basmandir ekan. Sen ikkoving menikisandir ekan." Bu degani qarang, bitta o'sha 40 santimetrni deb bugun aka-ukalar teskari, ertaga jiyanlar nima bo'lar ekan, amakivachchalar nima bo'lar ekan, uni o'g'illari nima bo'lar ekan ertaga. Sana dading meni uribdi deb yana ikkitasi uni to'rtta o'g'li bo'lsa nima bo'ladi? Avlod tomon bo'ladi degani u. Shuning uchun ahmoqlik qilmaylik akalar. 1 metr, yarim metr, 2 metr, 1 sotik hech nimani hal qilib bermaydi. Agar mobodo umuman kelishib bo'lmaydigan darajada bo'lsa 4 sotik tashlab chiqib keting arendaga. Kerak bas o'sha uy. Chiqib keting arendaga. Yashang arendaga. 200-300 dollarga zo'r kvartira beradi. O'sha yerda yashang. Ki aka uka bilan, opa singil bilan kelish